alaykum jigarlar. Bugun hisobimizda 92 ta bitcoin bor. O'sha bitcoinni hozir ko'tarishga harakat qilamiz. Billet. Bilasizlar, Free Fire qo'shildi. Free Fire qo'shilgani uchun qandaydir buldirib qotyapti. Xo'p, qaysini ochamiz? 15 talik ochamizmi? Mana shu 15 talik omadli ekanligi. Shu 15 talikdan ochamiz. Degan eng pasti 5 yo'q 3 bo'ldi. 3 5 deyli. 16. Hatto bizga shuni ber. Ey yo'q. Shuni berma lekin. Shu pastlardan berma. Men sendan ko'p narsa so'ramayman. Yo'q shuni, yo'q yo'q shuni, yo'q shuni berib yuborsa zo'r ish bo'lardi. Balanddagilardan mana shuni berib yuborsa вообще kayf bo'lardi. Qani boshladik bo'lmasam. Bismillah. 28. Yaxshi. U yaxshi. Hozircha foydada. Foydadamiz deganlar. Qani, bo'lmasam yana bitta ochamiz. Uha. Yo'q, bu zarar. Vashim ustimizdan siyvordi. O'zimizga 6 ta bonus qilamiz. Ha, mayli. Yana bir marta ochamiz. Tez ochishdan bir marta ochib ko'ramiz. U siyvordi, voy bile. Ustimizdan kulyapti bildirib. Yana bir marta ochayim. Yana bir marta ochamiz. Qotdi. Setdan chiqamiz, короче. Boshida berdi bu. Boshqa bermasa kerak. Hop. Bilet bildirib qotyapti. Suka. Befarosat jala. Yer, olov, havo. Yer uchishi ekanmi jigarlar? Eng balanddan 250. Oha. Eng kichkinasi 4 1 3. Voy bile. Lekin pastlari ko'p. Voy jala. Ish qilib shu pastlardan berib qolmasin. Bittalik. Nechta u? Ey, chichvording bile. Mifligi qimmatmi debman. Xo'p, bu saytdan chiqamiz jigarlar. Bu sayt yedirdi. Hatto o'zini pulini qoplab bermadi. Ko'p ekan. Voy, bilet. Videoni 5 minutlik qilamiz. Hop, 5 minutlik video qilganim. Jigarlar, obuna bo'lib qo'yamiz, xudo xohlasa hamkorlikni olsam. Katta-katta videolar chiqaramiz. Shunlardan bittasi berib qo'ysa. Shundan berib qo'ysa. Shim kayf qo'radim. Hatto bunaqa yettirdi. Hatto o'zim pulni qoplab bermadi ko'p. Voy bile, minusga kirib ketdik. Jigarlar, sizlar bilan aloni bo'ldi. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xudo xohlasa, aktivimiz ko'tarilsa, bildirib bilan homiylik olaman va menga promo kodlarni berishdi. Taqillab tashlaydi va kanalimga tashlab olaman. Dushmanlar, buni поддержка qilayotganlardan rahmat.